Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Bugun biz sizlar bilan Alisher Navoiyning Navodirun Nihoya nomli devonining aynan O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Abrohim Beruniy nomidagi Sharqshunoslik instituti qo'lyozmalar fondida saqlanayotgan ikkita nusxasi asosida ko'rsatuvni olib borishgan. Demak, bu qo'lyozmalar bilan eng o'sha dastlabki ma'lumotlari bilan tanishtiradigan bo'lsak, ushbu qo'lyozmalarning har ikkisi ham Sharq muqova san'atining juda ham nozik qirralarini o'zida jamlab turuvchi muqovalarga jildlangan, kartondan ishlangan har ikkalasi ham va ustiga teri bilan jild qoplangan, yana o'sha yupqa teri bilan jild qoplangan va ushbu ikkinchi qo'lyozmamizda, hozir original deb hisoblanadigan qo'lyozmamizda shamsa va lola tasvirlarini ham uchratmaymiz. Bevosita faqat nimaning o'zi, muqovaning o'zini ochiq holatda, demak, to'q qizil rangda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu qo'lyozmalarda yashirin bo'lgan sir asrorlarni galma-galdan o'rganib borishga harakat qilamiz ko'rsatuvimiz davomida. Va mana ko'rib turganingizdek, demak, birinchi qo'lyozmamiz, ya'ni to'q yashil muqovaga jildlangan qo'lyozmamiz juda ham yuksak saviyada ko'chirilgan qo'lyozmalar sirasiga kiradi. Boisi uning varaqlar, qog'ozlari ipakdan ishlangan va taxmin qilish mumkinki, shu 15-asr Xuroson ipak qog'ozi deb taxmin qilish mumkin. Uning avvalida, ya'ni shu birinchi B varag'ida mana ko'rib turganingizdek unvon ishlangan. Bu unvon zarhal, kumush va boshqa ranglar asos, ulardan keyingi o'rinda turadigan asosiy rang shu ko'k moviy rang hamohangligida ishlangan unvon hisoblanadi. Demak, bu an'anaviy tarzda ishlangan unvon o'sha davr qo'lyozmalari uchun bevosita xos bo'lgan san'at bezagi hisoblanadi. Undan tashqari qo'lyozmaning, demak, bevosita Temuriylar davri, xususan shu Sulton Husayn davri kitobat san'atini eng yuksak namunalaridan deyishimizga yana bir sabab uning xati hisoblanadi albatta. Sababi, ko'ryapsiz, juda ham mayda xushxat nastaliqda ko'chirilgan bu qo'lyozma. Bevosita Alisher Navoiyning shaxsiy kotibi Abdulljamil kotib tarafidan bu xat ko'chirilgan va qo'lyozmaning so'ngida biz shu gapimizning isbotini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni aynan bu qo'lyozmani Abdulljamil kotib Hirotda milodiy 1487-yilga to'g'ri keladigan hijriy yilda ko'chirib tamomlagani bu yerda qayd etilgan. Ya'ni so'zimizning isbotini qo'lyozmaning kalafonlarida Abdulljamil kotibning qaydlari orqali bilib olishimiz mumkin ekan. Demak, ushbu qo'lyozmani bevosita shu so'nggi Temuriylar davri, ya'ni Sulton Husayn davri kitobat san'atining yorqin namunasi ekanligini ko'rsatib beruvchi yana bir o'ziga xos jihati shundan iboratki, ko'rib turganingizdek, qo'lyozmada she'rlar matni ikki ustunda ko'chirilgan va ushbu ustunlarning atrofi zarhal, qora va ko'k rangli chiziqlar bilan tortilib, hallangan, ya'ni hoshiyalangan, chegaralangan va ushbu nima jadvallar orasida she'rlar shunaqangi bir nozik tab bilan, did bilan ko'chirilganki, ularni masalan ayrimlari uzoqroq jumlali, ayrimlari esa qisqa shu misrali bo'lishi mumkin. Mana shularni hammasi hisobga olingan va jadvallarning o'lchami ham aynan bevosita shu she'rlarning o'zini o'lchoviga nisbatan bu yerda chegaralanganligini ko'rib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Endi qo'lyozmamizning matni har bir tegishli varaq so'ngida albatta poygirlar qo'yib chiqilgan. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Ya'ni shu sharq paginatsiyasi usuli deyiladi. Ya'ni bevosita mana shu so'z
keyingi varaqni boshlab beruvchi so'z hisoblanadi va bu shu sharq kitobat san'ati va umuman sharq manbashunosligi, matnshunosligida poyger deb nomlanadi va bu qo'lyozmani Abduljamil Kotib tomonidan har bitta varag'i poygirlanganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi ushbu qo'lyozmamiz haqidagi fikrlarni hozircha shu yerda qoldirib turamizda. Sizga taqdim etmoqchi bo'lgan ikkinchi qo'lyozmamizning tashqi xususiyatlariga biroz to'xtalib ketamiz va keyin yana bu qo'lyozmaga albatta qaytamiz. Sizlarga taqdim qilmoqchi bo'lganimiz ikkinchi qo'lyozma oldingisidan o'sha asllik, ya'ni nodirlik jihatidan hech ham qolishmaydigan qo'lyozma hisoblanadi. Bularni ham mana ko'rishingiz mumkin, shaldiroq shu ipak qog'ozga ko'chirilgan bu matnlar va bu qo'lyozma qo'lyozmaning avvalida nihoyatda nozik did bilan frontispis ishlanganini ko'rishimiz mumkin. Ushbu frontispis ko'rib turganingizdek asosiy nimasi tarkibi demak tilladan iborat. Undan so'ng kumush bilan ishlangan bezaklarni bu yerda uchratish mumkin va albatta boshqa turli ranglardan, xususan binafsha rangi, ko'k moviy ranglaridan va boshqa shu sharq kitobatiga oid ranglardan foydalanilib, ushbu frontispisning qo'lyozmaning avvalgi varaqlarida simmetrik jihatdan bir-biriga mutanosib qilib ishlanganini ko'rib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Demak, ushbu frontispisning ichida mana ikkita varaqqa bir g'azalning, ya'ni shu devonni boshlab beruvchi birinchi g'azalning ko'chirilganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi varaqlarga agar diqqat qiladigan bo'lsangiz, u yerda ham matnlar tevaragi albatta chegaralangan, ular yana shu zarxal qora rangli ustunlarga ajratilgan jadvallar atrofi to'liq chegaralanganini ko'rishingiz mumkin bo'ladi va bu esa qo'lyozmaning haqiqatdan shu oq varianti, ya'ni bu bir qoralama varianti emasligini mana shu holatlar ham isbotlab turadi deyishimiz mumkin. Ushbu nihoyatda nafis xat ham 15-chi asrda o'zining zamondoshlari tomonidan kotiblar sultoni deya ta'riflangan, e'zozlangan xattot Sulton Ali Mashhadiy tomonidan ko'chirilgan nihoyatda go'zal xushxat hisoblanadi. Nastaliqning mana eng maromiga yetgan go'zal namunasi desak adashmaymiz bu xatni. Va ushbu qo'lyozmada ham Sulton Ali Mashhadiy albatta poygirlarni qo'yib boradi va bu poygirlar bizni mazkur qo'lyozmaning varaqlari haqiqatdan asl holidagidek joyida turibdimi yoki orada ma'lum bir varaqlar uzilib qoldimi, taqdir taqozosi bilan, biror bir sharoit bilan uzilib qoldimi, bularni bilishimiz uchun albatta bizga juda katta foyda beradi. Va ushbu qo'lyozmaning yakunida demak, biz yuqorida aytib ketganimiz bevosita Sulton Ali Mashhadiy tomonidan ko'chirilganligini isbotlab beruvchi kalafon matni mavjud. Ushbu kalafon matnida o'qishimiz mumkinki, demak, mazkur qo'lyozmani Sulton Ali Mashhadiy Hirot shahrida Sulton Husayn Mirzo kutubxonasi saroy kutubxonasi uchun maxsus ko'chirilgani haqidagi qaydlarni bu yerdan, ya'ni kalafon matnidan bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Va bu qo'lyozmani yana bitta boshqa nusxalarda uchramaydigan o'ziga xos xususiyati bor. Bu haqida ham aytib ketmoqchi edim. Bu ham bo'lsa, mana agar e'tibor bersangiz, qo'lyozmamiz yuqorida aytdik, she'rlar matni ikki ustunga bo'lib ko'chirilgan va albatta ular jadvalga olingan dedik. Shu jadvallarda ham shunchalik, ya'ni kitobxonga katta bir foyda keltiruvchi xususiyatlar o'zida jamlangan. Ya'ni har tomonlama o'ylab, haqiqatdan faqat shu devon uchun maxsus bu jadvallar ishlanganini isbotlab turuvchi
ayrim belgilar mavjud. Bu ham bo'lsa, shu sharqshunoslar nazaridan chetda qolmasligi kerak deb hisoblaymiz va aynan bularni eslatib ketmoqchimiz. Masalan, alif harfi yakunlangandan so'ng qo'lyozmada alif harfi bilan yakunlanadigan she'rlar tugash nuqtasiga kelganda ko'rishingiz mumkinki, o'zi bu yerda mana ko'chirilgan she'r, g'azal 7 baytli g'azal hisoblanadi. Shu 7 baytli g'azalni agar e'tibor bilan qaraydigan bo'lsangiz, odatiy tartibdan ko'ra boshqa bir usulda ko'chirilyapti. Va o'quvchi hayron qolishi mumkin. Nima uchun aynan mana shu g'azalning o'zi boshqalaridan ko'ra farqli tarzda ko'chirilyapti deb o'rtaga savol qo'yishi mumkin. Va bunga mutaxassis sifatida shunaqa javob beramizki, ushbu g'azal alif harfiga keluvchi she'rlarni yakunlab beruvchi g'azal, misol uchun, va undan keyingi B harfi bilan yakunlanuvchi g'azallar boshlangan paytida mana ko'ryapsiz, jadvalning ustki qismida yana zarxaldan alohida ornament ishlatilyapti. Ya'ni bu ornamentimiz aynan shu yerda joylashishi uchun, ya'ni B harfi bilan tugaydigan g'azallarning boshlanishida joylashishi uchun mana bu g'azal agar bu holatda ko'chirilmasa qo'lyozmaga biroz nima deydi, badiiy didning sal yetishmasligini ifodalab qo'yishi mumkin edi. Ya'ni hammasi o'z o'rnida joyida bo'lishi uchun ham bu g'azalimiz boshqalarga nisbatan farqli tarzda ko'chirilgan deya olamiz. Va bunday holat keyingi harflar bilan yakunlanuvchi she'rlarda ham bevosita uchraydi. Ya'ni har bitta harfga yakunlanuvchi o'sha arab alifbosining harflariga yakunlanuvchi she'rlar matni tugagandan so'ng albatta mana shunday jadvallar ishlanib, o'sha harfning boshlanishida albatta zarxal va qisman boshqa ranglar uyg'unligida mana shunday bezaklar ishlanganini qo'lyozmaning boshqa varaqlarida ham uchratishimiz mumkin bo'ladi. Endi bu qisqacha qo'lyozmaning tashqi xususiyatlari bilan bog'liq ma'lumotlar edi. Endi biz bu qo'lyozmalarning mana shu ikkita nusxaning bevosita tarkibi, ya'ni Amir Alisher Navoiyning o'zi tomonidan tartib berilgan ikkinchi devoni deb taxmin qilinadi bu qo'lyozmalar, mana shu qismiga, she'rlarning mundarijasiga e'tibor qaratgan holda ba'zi bir ma'lumotlarni o'rtaga tashlamoqchimiz. Bu ham bo'lsa, ayni paytda Alisher Navoiy tomonidan tartib berilgan uning ikkinchi devoni Navodirun Nihoyaning dunyo bo'ylab, ya'ni jahon sharq qo'lyozmalari saqlanadigan fondlarda 5 ta qo'lyozmasi borligi taxmin qilinadi. Bu qo'lyozmalar qaysi qo'lyozmalar deyilganda, hozir biz sizga taqdim qilganimiz shu 2 ta qo'lyozma, ya'ni 1487-88 milodiy yillarga to'g'ri keladigan va Abdul Jamil Kotib tomonidan Hirotda ko'chirilgan qo'lyozma. Ikkinchisi esa Sulton Ali Mashqadiy tomonidan ko'chirilgan va ayni paytda AQShning Metropoliten san'at muzeyida saqlanadigan bir qo'lyozma bor. Bu qo'lyozma devon 1499-1500 milodiy yillarga to'g'ri keladi kitobat sanasi va bu qo'lyozma ham 2019 yilda Navodirun Nihoyaning eng so'nggi redaksiyasi bo'lishi mumkin, eng so'nggi varianti bo'lishi mumkin tarzida tezis e'lon qilingan, maqola e'lon qilingan mana shu qo'lyozma haqida va keyinchalik ham bu qo'lyozmaning tarkibi, boshqasi haqida filologiya fanlari doktori Aftondil Erkinov tomonidan ko'plab tadqiqotlar olib borildi. Bevosita u kishi Metropolitenning o'zida bo'lib bu qo'lyozma haqidagi o'zlarining ilmiy tadqiqotlarini olib bordilar va keng jamoatchilikka taqdim qilindi. Hozirda bu qo'lyozma, ya'ni shu Metropoliten san'at muzeyida saqlanadigan va 2019 yilda bevosita mana shu Navodirun Nihoya devonining nusxasi bo'lishi mumkin degan taxmin bilan tezis o'rtaga tashlangan qo'lyozma hali hanuz so'nggi nuqtasini topmadi. Ya'ni u haqiqatan Navodirun Nihoyami yoki terma devonmi ekan savol hozircha yana ochiq qolmoqda. Uchinchi nusxasi, ya'ni Navodirun Nihoyaning uchinchi nusxasi hozir biz sizga taqdim qilganimiz ikkinchi qo'lyozmamiz, ya'ni
Sulton Ali Mashhadiy tomonidan ko'chirilgan va ayni paytda bizning institut fondida saqlanadigan qo'lyozma hisoblanadi. Bu qo'lyozmalarning yana bir nusxasi 1991-yilda yurtimizda Toshkent shahrida faksimilesi e'lon qilingan va qo'lyozmaning asl nusxasi Eronning Qoh Guliston saroy kutubxonasi fondida saqlanadigan qo'lyozma hisoblanadi. Bu qo'lyozma taniqli navoiyshunos olima Suyma G'aniyeva tomonidan yuqorida aytganimizdek, demak 1991-yilda faksimile tarzida e'lon qilingan. Va bu qo'lyozma yakuniga yetmay qolgan to'liqsiz qo'lyozma hisoblanadi. Uni navoiyshunos olima Suyma G'aniyeva Navodirun nihoyaning nusxasi deb e'lon qilganlar. Va so'nggi qo'lyozma esa ayni paytda demak Tojikiston Milliy universiteti qo'lyozmalar fondida saqlanadigan qo'lyozma va uning ko'chirilishi haqida tojik olimi professor Badriddin Maqsudov o'zlarining bir nechta maqolalarini e'lon qilganlar va ushbu tadqiqotlarda ustoz taxmin qilganlarki, ushbu qo'lyozma 17-asrda ko'chirilgan deb taxmin qilganlar. Biz ayni paytda mana shu qo'lyozmalar orasidan faqat shu Dushanbe nusxasini ko'rmaganmiz. Qolgan 4 qo'lyozmaning barchasini ko'rganmiz. Lekin Dushanbe nusxasi haqidagi yuqorida aytganimiz olim tomonidan nashr qilingan maqolalar ham shuni o'rtaga chiqaradiki, mana shu 5 nusxaning birortasida Navodirun nihoya degan nom yo'q. Ya'ni ular fanga Navodirun nihoya nomli devon bo'lib kirib kelgan bo'lsa-da, qo'lyozmalarning birortasida, shu 5 qo'lyozmaning birortasida biror bir joyida Navodirun nihoya degan qaydni uchratmaymiz. Xo'p, bunda savol tug'ilishi mumkin. Olimlar nima uchun bu qo'lyozmalarni Navodirun nihoya deyishmoqda? Aslida birinchi bo'lib fanga Hamid Sulaymonov, professor Hamid Sulaymonov tarafidan olimning doktorlik dissertatsiyasi doirasida olib kirilgan birinchi Navodirun nihoyaning nusxasi biz siz bilan ko'rib chiqqanimiz 1995 raqamli Sulton Ali Mashhadiy tomonidan ko'chirilgan va afsuski sanasi noma'lum qo'lyozma hisoblanadi. Bu qo'lyozma aniq aytilib turibdi, demak Sulton Husayn Mirzo saroy kutubxonasi uchun ko'chirildi deb. Mana shu nimadan kelib chiqqanda ma'lumotdan kelib chiqqanimizda, demak bilishimiz mumkinki, ushbu qo'lyozma 1506-yil, ya'ni Sulton Husaynning vafotidan oldin ko'chirilgan. Lekin aynan qaysi yili ko'chirilgan va u ko'chirilganda Navoiy o'zi hayot bo'lganmi yoki yo'qmi, bu savollar hozircha ochiq qoladi. Va shuningdek, qo'lyozmaning 5A varag'ida bir she'r bor. O'sha she'rning mazmuni ham bu bizni shu so'nggi 1-2 yillar ichida fanga olib kirgan yangiliklarimizdan bittasi deb aytishimiz mumkin. O'sha she'rning mazmuni ham bu qo'lyozmani Xamsa yozib tugallangandan so'ng ko'chirilganini anglatadi. Chunki u yerda Navoiyning qaydi borki, shu mazmuni, demak, agar menga Oli Abo ko'mak bermaganda edi, Xamsani yozib tugata olmagan bo'lardim. Oli Abo ruhi meni qo'lladi kabi mazmunda u yerda qaydlarni uchratamiz bu g'azalda. Va bu Oli Abo nima degani degan savolda Oli Abo deb mumtoz adabiyotda payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam ularning qizlari Fotima onamiz, demak payg'ambarimizning kuyovlari Ali roziyallohu anhu hamda ularning farzandlari Hasan va Husanlar nazarda tutiladi. Demak, bu yerda Navoiy so'z o'yini qilyapti, ya'ni shu beshlikning ruhi menga ko'mak bermaganda, men o'zimning beshligim, ya'ni Xamsamni yakuniga yetkaza olmagan bo'lardim kabi ma'lumotni berib ketyapti. Endi mana shu narsa ham aniq bildiradiki, Sulton Ali Mashhadiy tarafidan ko'chirilgan ushbu qo'lyozma 1485-yildan keyin, ya'ni Xamsa to'liq yozib tugallangandan so'ng ko'chirilgan va uning taxminiy sanasini o'rtaga chiqaradigan bo'lsak, qo'lyozma 1485-1506-yillar orasida ko'chirilgan. Endi bizgacha ham ko'pchilik olimlar bu qo'lyozmani qachon ko'chirilgani haqida o'zlarining taxminlarini berishgan, xususan professor Hamid Sulaymonov 1480-yillardan keyin ko'chirilgan degan o'ta taxminiy
versiyani o'rtaga qo'yganlar. Professor Muhammadjon Hakimov esa biroz aniqlashtirilgan, ya'ni 1475 va 1480 yillar orasida ko'chirilgan kabi taxminni o'rtaga tashlaganlar. Lekin mana hozirgi faktlardan kelib chiqadigan bo'lsak, Muhammadjon Hakimovning taxmini biroz yanglish ekanligini, ya'ni qo'lyozma 1485 yildan keyin, ammo 1506 yildan oldin ko'chirilganligini demak, fanga shu ma'lum qilishimiz mumkin bo'ladi. Shuning bilan bizning sizga yetkazmoqchi bo'lganimiz mana shu ikkita mo'tabar qo'lyozma haqidagi ayrim tafsilotlar o'z yakuniga yetdi. Ammo bugun bir ko'rsatuv doirasida sizlarga bu qo'lyozmalar haqidagi o'zimizning olib borayotgan tadqiqotlarimizni barchasini yetkaza olmadik. Shuning uchun o'ylaymizki, aynan sharq qo'lyozmalari ko'rsatuvining keyingi sonida siz bilan yana uchrashamiz va qo'lyozmalardan birining aynan kimga meros qilib qoldirilgani, qachon institut fondiga topshirilgani va Abdulljamil Kotib qo'lyozmasining hoshiya matnlari bizga qaysi tarixiy voqealardan so'zlashi mumkinligi haqida gaplashamiz.